Mana orqa крыло ham краска lekin. Mana краска. Voy. Mana qarang, kalinkada. Kalinkingizda ham вообще толщина si katta. Mana qarang. 3450. Voy, mana bu yerda metall yo'q deb yuboryapti-yu. Odamlar, mana tekshirib olinglar mashina olayotganinglarda. Bu sizlarga minus, qancha ishlab topgan pulinglar uvol bo'ladi. Mana shu порог lardan краска borga o'xshayapti. Bu vaqt mana. Dahshat, mana qaranglar. Orqa oldi eshikning teglari ham bo'yalgan. Mana. Полный. Mashinani bitta eshigi bo'yalgan deb aytishgan ekan. Hozir bu yerda 1, 2, 3 порог, 4 eshikda ham краска chiqib ketyapti. Mana крыло zavod. Стойка lar zavod. Ha. Tomlari zavod. Agar pulim havoga uchmasin desanglar, tekshirtirib olinglar imkoni boricha. Mana ziyon bo'lib qoladi mana shunaqa. Erinmasdan ustiga ko'rsatib olinglar. Bu yoqlari yaxshi zo'r.